2 yildan beri yuzim anaqa ko'rinishda edi. Hozir yaxshi bo'lib qoldi. Oldingi yili yuzim normal edi-da. Bu yil bilmayman nimadir bo'ldi. Mashlarimdan уже toshib ketishni boshladi-da. Tak normal edi. Mamtlarimda bir ikkita chiqib turardi, botimda o'zi shunaqa edi-da. Botimga toshib ketdi. Oldin unaqa emas edi. Nimadir yeb qo'ydim, keyin shunaqa bo'lib ketdi. Senga hozir возраст shunaqa deyishdi-da. Keyin yo'q unaqa emas, sen keyin kirsovunda ko'p yuvgin deyishdi. Bir marta yuvdim, yaxshi bo'lib ketadi deb o'yladim-da, men. Unaqa bo'lmadi lekin. Keyin oxiri oyimga tashladim, bular Instagramda ko'rib qoldim-da, Yevrotopan. Aytdim, anaqa g'urbatlar toshib ketyapti dedim. Keyin sen qo'ling bilan ko'p teyapsan deyishdi menga. Keyin men anaqa qildim. Oyimga aytdim keyin oxir. Maktabga borsam unaqa uyalmasdim, chunki hammasi tanish-ku. Unaqa uyalmasdim, ko'chaga chiqqanimda ko'pincha bo'yanib chiqardim. Sinfdoshlarim bir kulib turardi. Yuzingdagilarni qara, ketmaydi, mana shunaqa bo'lib ketadi deb. Yuzing yaxshi bo'lib qopti-yu deb ko'p gapirishdi. Keyin men ham endi men o'zim oynaga qarasam menga bilinmaydi-yu. Uydagilarim aytishdi-da. Yaxshi bo'lib qopti yuzing, oyim kelayapti keyin.